Mana shu lekin haqiqatdan shved boqsa arzigulik, ko'chati ham zo'r mol ekan. 10-15 kun ichida yemga tayyor bo'ladigan variantlari ekan. 10 milliondan. Yana kami bor. Bu endi sut buzoq narxida ketdi, do'st. Oxiri partiya. Sut endi narxida ketadi. Assalomu alaykum, Chorva Obzor kanalining qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, mana shunday boqma buqa va g'unojin ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Toshloq mahallasidamiz. Bugungi sanamizga 12 noyabr, haftaning chorshanba murodbaxsh kuni. Barchalaringga chorshanba kun muborak bo'lsin deya bugun biz Sardorbek do'stimizning mol firmalaridan inshaalloh mana shunday chiroyli mollarni обзор ini qilib berishga harakat qilamiz, akalar. Videoni ko'rishdan oldin avval bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishlaringni so'raymiz. Bo'lmasa biz mana boshladik. Klientlarimiz ham mana kelib qolishdi. Do'stim, hormang endi. Salomatmi? Tuzukmisiz? Charchamang. Salomatingiz yaxshimi? Charchamang. Xudoga shukur, rahmat. Chorva Obzorning ashaddiy obunachilari. Bu kanalga ikkinchi chiqishimiz. Xudo xohlasa laykni bosib, obuna tugmani ezib, otangga narxini arzon-arzon qo'yib beradi. Inshaalloh. Faqat 500 minggacha bonusi bor. 12 ta viloyatga доставка si bor. Novvos, Xunoji hammasidan bor. Birma-bir ko'rishsin. Inshaalloh. Partiya-partiya chiqarganmiz. Bo'lmasa biz video съёмка larimizni boshladik. Do'stim, hormang endi. Do'st, salomat bo'ling. Tuzukmisiz? Birinchi partiya faqat novvoslar. Xunojilarga sekin o'tamiz. Hammasi novvos. 10 ta o'rtaq. Birinchi partiyaga soni 10 bosh. Bo'ylari Jonivorlar. 90 arbada keladi. Bo'ylari 90 плюс минус ga olishaveradi. Albatta. 10 ta. Soni 10 bosh. Yeb ichishlari, sog'lik salomatligi deydi. Bir joyga olib qo'yadigan mol ekan. Mana Jonivorlar. bir joy. Mana. Haqiqatdan lekin Bo'lsa ko'chat shunchalik. toza mollar ekan. Bo'lsa shunchalik. Mana. Do'stim, bularda bo'y-bastlarini 90 плюс минус ga Atrof, ha. atrof. Yosh oliklarichi? Yosh oylik 3 oylik yon berdi o'rta. 3 oylik u yoq bu yog'ida. Yon bu yog'ida. Lekin haqiqatdan bir kelajagi bor. Ko'chat buqalar ekan. Do'stim, bularda yeb ichishlariga nima deymiz? Yeb ichishlar bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta sinab olishaveradi. Somon. Silos bilan somonni o'zini yeb turibdi. Silos turib olishibdi. Ay jonivorlar. Somonni urishyapti mana endi. Do'st, narxida. Hamma gap narxida. Qo'lingizni bering. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. 10 ta bir joyga olishadi 10 milliondan. Yana kami bor. Qancha kami? Dangal tushib. 200 mingni o'tib beraman, do'st. 200 mingdan emas. 10 tane bir joyga olishadigan bo'lsa, 95 million pul sanashadi. Доставка sini qilib berasiz O'zbekiston bo'yicha. Million to'g'ri kelmaydi. 9,5 ni hammasini bir joyga 10 tasi, bitta ikkita emas. Bir joyga olishadimi? Bir joyga olishadi. Ikkinchi chiqishimiz kanalingizga. Mana molda 10 ta bir joyga olsa 9 milliondan yana kami qilib beraman. 9 million so'mdan yana kami bor. Yana laykni yomg'irtib beringlar. Qo'llab-quvvatlab mana. 10 tasi 9 milliondan. 9 milliondan mana ketdi, akalar, распродажа. 10 tasi bir joyga. Xudo xolasa Novvos hammasi. Hammasi buqacha, birorta bir xunojan aralashgan boshqasi yo'q. Hammasi buqacha. 10 tasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 9 million 500 ming so'mdan ketaveradi. 9 million so'mdan. Endi ikkinchi partiyalarga o'tamiz. Ikkinchi partiya o'tdi. Mana. Shveti ham bor, qorasi ham bor, olasi ham bor, turidan bor. Чёрный пёстра lari ham bor ekan, a? Hammasi bor. Ay jonivorlar. Do'stim, bular soni nechi bosh? 13 ta o'rtaq. Bular soni 13 bosh. Yosh oyliklarichi? Yosh oyligi 4 oylik avvalida o'rtaq. 4 oylik плюс минус atrofida. Hammasini zoti ham bir xil shekilli, a? Zoti ham bir xil, do'st, hammasi shved. Shved. Qiziq bor odam olmadi. Ay jonivorlar. Mana. Do'stim, bularni bo'y-bastlarini nechiga beramiz? O'rtaq, bularki ham 90 плюс. Bularga ham 90 плюс ga Mol ko'chasi sifatida. ketaveradi. Haqiqatdan ham boqsa arziguli mol ekan. Bir joyga olib Jonivorlar. boqsa o'rtaq. Do'stim, bularda endi hamma gap narxida. Do'st, men bitta gapiraman. Gapiring. 11 milliondan demayman. Aha. 10 million 700 ming so'mdan yana kami bor. 13 tasi bir joyga 12 ta viloyatga ketdi, bijing. Menga qarang. 13 tasini bir joyga olib qo'yishadi. 130 million so'm pul sanashadi. 10 milliondanmi? Ha. Yo'q, 10 milliondan berolmayman. Menga qarang. 13 tasi bir joyga bo'lyapti. Bitta ikkita emas. 10,5 dan bo'ldi, ketdi. 10,5 dan. 10 million so'mdan. 10 milliondan to'g'ri kelmaydi. 13 tasi bir joyga. Uni вообще tekin qilib. Yo'q, 13 tasi bir joyga mana 10 million so'mdan bo'lsa, Ha, bo'ldi. babar aka, 10 mana million. ketdi. 10 million so'mdan, aka ukalar. Partiya. Bu ikkinchi partiyamiz edi. 13 tasini bir joyga 10 million so'mdan mana ketaveradi. Haqiqatdan lekin olib boqsa arzigulik mollar ekan, buqachalar. Ay jonivor, mana shu ham zo'r buqa bo'ladi katta bo'lsa. Endi mana uchinchi partiyalarimizga navbatni bersak. 4 dona, o'rtoq. 4 dona bir pachkalaridan. Mana. Oq quloq, oq tumshuqlaridan. 4 dona. Voy jonivor. Zo'r. Sifat ko'cha tamom joyida bo'ldi. Mana. Haqiqatdan lekin bir Bo'ladi. boqsa arzigulik bo'lemenni ko'chat buqachalar ekan. Do'stim, bularni endi bo'ybastlarni nechiga beramiz? Bo'y bas 1 metr qoralaydi. 1 metr bor. 1 metr плюс минус ga olishaveradi, ha? Ha, atrofida. 1 metr atrofiga olishaveradi. Bularda endi, do'stim, har bittasini yeb ichishini, доставка sini gapirib o'tmaylik. Albatta, Hammasi ichida narxida. ketaveradi, ha? Hamma gap narxida. Telefon qilib, o'rtog'im, bitta gapiraman. 52 million pul berishadi, berib beraman. To'rttasiga. Kami ham bor. 52 millionga. Menga qarang. 52 million emas. Hop, tep-tekis 12 million so'mdan pul berishadi. Yo'q, 52 To'rttasiga, million. eshitib turing. To'rttasiga 12 million so'mdan. Deyishmasin, 1 million kam berishadi. 12 million 750 ta yana kami bor, do'st. 50 million deb bering. Yo'q, o'rtoq. Bo'ldi, 50 million. Topib olishni o'zi oson emas. Babar aka, mana ketdi. Yana kam, yana telefon qilishadi, kamini qilib berasiz inshaalloh. Uchinchi partiyamiz, o'rtoq. Bu uchinchi partiyalarimiz edi. To'rtinchi partiya. Endi o'rtog'imizda. to'rtinchi partiyalarimizga navbatni bersak. Voy jonivor, bu partiyalarga estonlari shekilli, a? Смешанный lar. Смешанный lari. Mana. Voy jonivorlar. 5 ta son, o'rtoq. Bu ham bir пачка. Bu ham bir partiya. Hop, bularni bo'ybaslarini nechiga beramiz, do'stim? Do'st, bu 1 metr плюс 95 ham bor. 1 metr плюс минус ga olishaveradi. Albatta. Mana. Do'stim, yana bir qator telefon qilishadi. O'zlariga xotirjam bir qator обзор larni qilib berasiz, a? Beraman, o'rtoq, bitta. Bo'ybastlarini o'tkazdirib. Qaysi mol deysiz? Xudo xolasa. Ay jonivorlar. Do'stim, bularni endi bularni ham narxida gap. Do'st, narxini oshirib olmang, 12,5 million bu ham ketaveradi. 12,5 million so'mdan ketaveradi. Ketaveradi. To'rtinchi partiya. O'rtoq, menga qarang. Layk turib. Mana shu uchinchi bilan to'rtinchisini 9 to'lar 12,5 o'tib beraman. 9 ta bo'ladi, 12,5 million so'mdan yana xayrga o'tib berasiz, a? Bor. Bu 5 partiyalarimizga. Yo bismillah. 5 partiyalarimizga boqma variantlari ekan, akalar. To'g'ri olib borib Sultonlar. 10-15 kunda ichida yemga tayyor bo'ladigan variantlari ekan. Molni sultonlar. Ay jonivorlar. Do'st, bular soni nech bosh? Xo'p, o'rtoq, bu 5 bosh, 2 bosh sotilgan. Aha. Dangani qo'y. Bular soni 5 bosh. Mana 5. Bularni bo'ybaslarini nechiga beramiz? 1 5 плюс. 1.5 плюс. 1.10 плюс минус ga olishaveradi, a? 1 5 плюс bor. 1.5 плюс ga olishaveradi. Mana 5 ta. Mana ha 5 ta. Ay jonivorlar. Do'stim, bularni narxini nima deymiz endi? O'rtoq, bitta gapiraymi? O'shani olib keling, o'sha shvedni olib keling, sichqon terini bu yoqqa olib keling. Mana shu lekin haqiqatdan shved boqsa arzigulik, ko'chati ham zo'r mol ekan mana shu. Do'st, 4 son deyishadi-ku. 75 millionga kamini qilib beraman. 15 milliondan mana realni oldiganim bor. Layk turib, Chorva обзор dan chiqdim desa, 500 mingga o'tib beraman, do'st. Bu şeyda o'tdim. 300 mingga o'tib berdim. 500 mingdan. O'ylanmay, o'ylanmay, o'ylanmay. 500 mingdan. 14,5. 14,5 dan arzon bo'lmaydi. Va baraka, mana ketdi. Beraman. Telefon qilsa yana o'tib berasiz. Ikkinchi. Hop, oltinchi partiya. Kelaverang, aka. Hop, bunisi 6 partiyalariga mana navbatni beramiz. Yo'q. Simmental gibridlari ekan, ha? Zo'rlar. 7 bosh. Hop, buni soni 7 bosh. 7 bosh. Buni ichidan ham ishqilib zo'rlar sotilib qolmaganmi? Partiya partiya qilingan. Mollar zo'r turibdi. Aha. Hop, bular soni 7 bosh. Bularni bo'ybaslarini nechiga beramiz? Do'st, 1 metr 90 плюс. Keling, aka. 1 metr atrofiga olishaveradi, ha? 1 metr 90 плюс 95 bor. 90-95 atrofiga olishaveradi. Do'stim, bularning narxini nima deymiz endi? Do'st, buni 7 tasi bir joyga 11,5 milliondan ketdi. Qo'lingizni bering. Oldi qochdi yo'q, 11 million. Yo'q, 11,5 milliondan. Bo'ldi. Menga qarang. Ishni bitirishga 11 milliondan. 11 million. Bir joyga, yettitasini bir joyga. Ha, bo'ldi. Babaraka, mana ketdi. Bitadi, xolos. Xudo xohlasa, telefon qilgan odamni ishi bitadi, akalar. 11 million so'mdan yettitasini bir joyga bosib yuboramiz degan obunachilarimiz uchun. Bunisi xunojinlar. Ya Alloh. Boqma xunojinlar. Haqiqiy bir mol qilib olamiz degan, Sigir bor bular. mol qilib olamiz degan obunachilarimiz uchun haqiqatdan mana oq quloq, oq tumshuq stakan tuyoqlaridan ekan. Bular soni nechi bosh? 7 bosh o'rta. Bular soni 7 bosh. 12 ta. Yosh oyligi Yosh oyligi 1 yosh bag'ida, o'rtoq. 1 yosh u yoq bu yog'ida. Bo'ybastlarni nechiga beramiz? Mana shuni ushlang shuni. Bularmi? Ha, shu o'sha orqasini bu yoqqa qaytaring. Ya Alloh. Ay jonivor, haqiqiy to'rt son deb mana shularni aytadi ekan. Oq yelim, oq quloq, oq tumshuqlaridan ekan. 7 bosh. Bo'ybastlarni nechiga beramiz bularni? Do'st, bular 1.10 kelaveradi. 1.10 plyusga olishaveradi. Bu nechinchi partiyamiz bu? 9-partiyami? 6 7 8 ta. 8 ta. Bu 8-partiyamizga. Bular ham xunojin. Bular o'rtoq 12 ta. Hammasi olur. Shu 12 ta. qaysi 12 ta? Ikkalasi. Mana shu ikkovi bitta. Bitta xunojinlar. Aha. Hop. Bular narxini qanchaga beramiz, do'stim? Do'st, mana. Xunojinlar. Ikkitasi ham kattasi ko'tiga tegadi. Qo'lingizni bering. Bir joyga. Bir joyga. 13 million demaymiz. 12,5, 13 million demaymiz. Ha. 12,5 ham demaymiz. Ha. Bo'ldi 12 dan. 12 ham demaysiz. 11,5. 11 ham, 11,5 ham demaysiz. 11 dan. 13 tasini bir joyga. Menga qarang. 10 13 tasini bir joyga. 13 tasi bir joyga to'g'ri kelmaydi. 12 ta. O'rtoq, 130 million pulni sanash oson emas. 12 tasi. 12 tami? Ha. Bo'ldi, 12 tasiga 11 million so'mdan общий hammasini bir joyga ketaveradi. Tanlab olishga ozmoz plyus minus qilishadi. Chorva obzorda obunachilar, sizlarga bitta portlataymi? Portlat. 12 tasi 10,5 million yana kam. 10,5 million so'mdan kamini ham qilib berishadi aka. Yomg'ir qilinmadi bunda, xohlasa. Lekin akalar, haqiqiy mana shu oq quloq, oq tumshuq mol qilishga arziydiganlarni oling. Boqsangiz 10 ta olmang, 2 ta oling, 5 ta oling, zo'ridan boqing aka. 5 ta o'rtoq. Bu yog'iga son, bunisi ham 5 bosh. Bular ham xunojinmi? Xunojin. Bular ham xunojin hammasi. Hop, bularning yosh oyligi 6 oylik atrofida shekilli. 6 oylik atrofida. Bo'ybastlarni nechiga beramiz? 95 1. 95 1 metr plyus minus atrofiga berilaveradi. Ha. Qani? Последний раз deydi-yu. 9 milliondan Bo'larini ayting. 9 milliondan bo'ldi. Bir joyga olsin, 5 ta maza qilsin. 8,5 mi? Yo'q, e, do'st. 8,5 million so'mdan. 9 5 tasini bir joyga. Tortishmaydi. Menga qarang. Tanlab olishga plyus minusini qilishadi. Bo'ldi 8,5. Bobar, Bir joyga mana olsin. ketdi. Like turib, поделиться qilinglar. Доставка ni o'ylamang. 12 ta viloyatga bijing ketaveradi. Like turib qo'yinglar faqat. Gap so'z yo'q akalar. Ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Inshaalloh telefon qilgan odamni ishi bitadi. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.